Hozir O'zbekiston Superligasi 5-turidan o'rin olgan Lokomotiv hamda Andijon jamoalari o'rtasidagi o'yin start olgan. Biz biroz kech qoldik. Bu o'yinga kelishimizning asosiy sabablaridan biri Ultras Burgutni faoliyatini yoritish, ya'ni Ultras Burgut 90 daqiqa o'yinni qanaqa tomosha qiladi? Hozir siz ushbu ko'rsatuvimiz orqali bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda intervyular ham sizni kutib turibdi. Qani, ketdik. Thank you.
Nodir aka, mana 6-7 yoshdasiz. Buncha energiya qayerdan? Buncha energiya bu o'z futbol yaxshi ko'rishimdan, Andijonni sevishimdan, O'zbekistonni sevishimdan shu energiyamiz bor. Xudo xolasa 80 kilogramcha olib boramiz. Inshaalloh energiyamiz futbolni sevamiz, yaxshi o'zingiz shu. Ultras burgutlar endi Bobranini ko'rsatayotgan performans, atmosferani hamma ko'rdi, butun O'zbekiston his qildi, lekin safardagi o'yinlarda ham avjiga chiqyapsizlar, qoldirmayapsizlar. Ayniqsa kritikalar bilan hozir ham 300 ga yaqin muxlis kelgan Lokomotiv o'yiniga. Ularni kelib ketishi xarajatlarini kim qoplaydi? Hozir biz masalan Ultras burgutda mana Xudo xolasa bundan keyin zo'r ideyalarimiz bor. Xudo xolasa qilamiz ularni. Mana muxlislar bu yerga kelganlar hammasi mana 300 300 350 400 dan bilmaymiz nechaligini. Undan ko'p turmadi. Demoqchiman, bular ko'pchilik futbolni yaxshi ko'rgandan kelgan, o'zini yonidan kelgan. Hozir klub tomonidan yordam berilgan narsa bu cholg'uvchilar, keyin hali bayroqlarimiz bor. Shularga klub tomonidan yordam beriladi. Hatto qolgan bolalar, qolgan futbol sevadigan hammasi o'zini cho'ntagidan kelgan. Adashmasam, fan klubni o'zini ham alohida homiyi bor. Fan klubda o'zini homiyimiz bor. To'g'risini aytaman, makrofonim bizga yaqindan yordam berib turadi. Jurabek Quvvatovga ham, hammasiga ham va bu uzoqdagi rahbariyatiga ham kattadan katta rahmat deymiz. Nima desiz, bizga yordam berishyapti qisqasi. Muxlislar uchun alohida qanchadir smeta ajratilmagan-a? Yo'q, muxlislar uchun. Ayniqsa uy uchrashuvlarda katta xarajat qilinyapti-da? Yo'q, xarajat qilinyapti. Masalan, unga uyda uchrashuvlarga ko'proq o'zimiz klub yordam beryapti, klub uzoqda shu nimalari yordam beryapti. Endi futbol nima muxlislariga smeta ajratilgandi shunga. Shu ular ham labbayda javob beryapti. Endi biz ham shunga ko'rsatyapmiz. O'zimizni qanday tomonlar hali bizlarda ko'p ideyalarimiz bor. Uni ko'rsatamiz, ko'rasizlar buni. Buni hali yondiramiz hali. Lokomotiv bilan o'yin haqida nima deysiz? Birinchi taym haqida. Lokomotiv o'yinida komandamiz juda ham zo'r o'ynayapti, a'lo darajada. Endi nima deymiz? Shunaqada gazini bosib turishsa, komandamiz ham biz bu yilgi sostavdan juda ham ko'nglimiz to'q. Xudo xolasa bu yil 60 yilligiga bitta sovrinli o'yin oladi degan niyatida bormiz. Ko'pchilik Hebayni o'rnini yopolmaydi deb o'ylagan. Yo'q, Hebayni o'rnida nimada? Futbolist kelib ketadigan narsa. Bu Hebayni o'rniga Hebayga bitta o'ynalardi-da, bitta Hebay shu bitta bor edi. Hozir jamoada undan hamma butun jamoa o'ynayapti hozir. Shu ko'rayotgan bo'lsanglar, gollarni ham ko'p uryapmiz. Himoyachilar ham uryapti, yarim himoyachilar ham uryapti. Bitta vratar urmayapti xolos. Bobur arenada performans ko'tarasa, shu kim ideyasi qaytdan keladi, unaqa har xil performans. Bizni o'zimizni gruppamiz bor, baleshilarni gruppa bor, eng azartli o'ylar bor. Shu yerda o'zimiz maslahat qilamiz, shu yerda o'zimizni bolalar, chizmachi bolalar bor, chizib va ideyalar qilamiz, molonga bitta to'xtamga to'xtalib turib, keyin hamma shuni ma'qullagandan keyin ovoz to'playmiz. Yo, mashina qilamiz demaymiz. Hamma baleshilarni birdanlik bo'ladi. Qaysi Andijonning qaysi uchrashuvini hech unuta olmaysiz? Ishtirokidagi qaysi o'yinni unuta olmaysiz? Shu paytgacha davr Andijonda o'ynadi. Andijon o'zimizni uyimizda Navro'z stadionida u yerda nechta Farg'onani yutganmiz. Shuni hech ham unuta olmayman. Yong'inlar yoqqan 2 yil o'tib yutganmiz. Keyin 1 yil o'tgan bitta shunda juda ham stadion to'lqinlangan. Shuni unuta olmayman. Qaysi mag'lubiyatni unuta olmaysiz? Mag'lubiyat CSKA ga yutkizganmiz. MHSK ga 8-1 yutkizganmiz. Shuni hech unuta olmayman. Andijon tarkibidagi qaysi futbolchi hali ham yodingizda ketgan bo'lsa? Baxtiyor Hamidulla. Bunaqasi chiqmadi? Yo'q, Baxtiyor Hamidulla bu Andijon faxri desa bo'ladi. Hamidulla bu joyda. Shunaqasidan chiqishni olamiz. Rahmat, omad ikkinchidan. Rahmat. Abdumannonov yuqoridan ko'tardi, zarba, gol! Hisob ochildi. Andijon futbolchilari raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Bugun ham 55-chi daqiqada jamoa raqib darvozasini ishg'ol etdi. Islombek Mamatkazin. Jon Andijon! Bularni yaratdi Jon! Jon Andijon!
the Damian crashing ball. And the happening on the ball of the Samia. Mo'jizadan foydalanib hisobni 2-0 ko'rinishiga keltiryapti. Yeah.
ko'ramizmi yo'q. Farhodbek Murodov shu tariqa hakam ushtagini chaldi. Qadriy do'stlar, Toshkentda Lokomotiv stadionida kechgan uchrashuvda mana bu muxlislar jamoasi Andijon. Hozir egasidan zo'r qilib beramiz. Hammaligida zamoyiga bichoq. Hey deymiz, go'g'omat. Tikazaga, tikazaga. Hey, hey, kimiramiz. Anjon! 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 Anj
هذا هو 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 هذا